bu yerda kitlar ko'proqmi yoki akulalarmi bitta javobni tanlang ko'rib turganingizdek bizda kitlar va akulalar mana shunday rasmlar bilan tasvirlangan ekan kelinglar ularni sanash orqali qay biri ko'proq ekanligini aniqlaymiz demak kitlar bu yerda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 va 10. bu yerda 10 ta kitlar bor ekan ana endi akulalarga o'tamiz akulalar bizda 1, 2, 3, 4, besh olti yetti sakkiz to'qqiz ko'rib turganingizdek bizda akulalarning umumiy soni to'qqizta ekan kitlar esa o'nta bundan kelib chiqadiki kitlar ko'proq ekan kitlar javobini belgilaymiz va javobimizni tekshiramiz javobimiz to'ppa to'g'ri endigi navbatda kim ko'proq banan yedi ravshan quyidagicha banan yedi mansur quyidagicha banan yedi demak bu yerda bananlarni sonini sanash orqali kim ko'proq yeganini aniqlaymiz ravshan 1, ikkita banan yegan ekan mansur esa bir ikki uch to'rtta to'rtta banan ko'pmi ikkitami demak barchamiz bir ovozdan mansur degan javobni tanlaymiz chunki mansur ko'proq banan yegan javobimizni tekshiramiz ajoyib javobimiz ham to'ppa to'g'ri endigi navbatda qaysi dalada ko'proq toychoq bor bitta javobni tanlang demak biz mana bu dalani birinchi dala desak birinchi dalada bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkizta toychoq bor ekan ana endi keyingi dalaga o'tamiz ikkinchi dalamizda esa bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkizta buni qarangki bizda ikkala dalada ham uçun, bir xil toychoqlar bo'lgani uchun biz har bir dalada teng miqdorda toychoqlar bor degan variantni tanlaymiz va uni belgilaymiz javobimizni tekshiramiz javobimiz to'ppa to'g'ri navbatdagi savol navbatdagi savol bizda bu yerda jo'jalar ko'pmi yoki toshbaqalarmi bitta javobni tanlang kelinglar jo'jalarni sanaymiz bir ikki uch to'rt besh olti yettita bizda yettita jo'jalar bor ekan ana endi toshbaqalar toshbaqalar bir ikki uch to'rt beshta beshta toshbaqalar bor ekan bundan kelib chiqadiki bizda jo'jalar soni ko'proq demak ularni belgiladik va javobni tekshiramiz javobimiz to'ppa to'g'ri o'ylaymanki bugungi videoda bajarilgan barcha mashqlarga tushundingiz va qolganini o'zingiz davom ettirib qo'yasiz